Ha, chaqirchi. Dadam senga ish etgandilar shekilli. Traktorlarning salyarkasini berib bo'lganman. Nima qilyapsan bu yerda? Yana o'sha eski hunaringni boshladingmi? O'zim ishim bilan turibman. Ishingiz bo'lmasin. O'zing tez yurolmaganing uchun boshqalardan alamingni olyapsan. Qanaqa alam? Qonun oldida hamma bir. Shunchaki sizga o'xshagan hech kimni hurmat qilmaydigan, qonunni mensimaydigan, boshqalar hayotini xavf ostiga qo'yadiganlarni jazolashga va qayta qilmaslikka undamoqchiman xolos. Shuni berkinmasdan qil. Unda bilib qolib sekinlashadi-ku. Maqsading jarimami yoki sekinlashtirish? Tez yuraman desa, seni ko'rib sekinlashib, o'tgandan keyin yana bilganini qilib tezlashib ketaveradi. Yashirinib tursam, qayerlardadir yashirinib olgandir deb ko'proq sekinlashib yuradi. Mendan qo'rqishadi. Sendan emas, jarimadan qo'rqishadi. Bu bir. Ikkinchidan, seni dastingdan Nexia 3 yo'l chetida to'xtalmay qolgan. Yo'q joydan so'kishi eshitadi. Qoidani buzmasa muammo yo'q. Senga baribir tushuntira olmasam kerak. Ertaga poyga. Sen bilan adabadi qilishga vaqtim yo'q. O'zlaringcha tezsanlar, zo'rsanlar. Kerak bo'lsa poygaga radarim bilan boraman.